yurt taqdirini o'z jonidan ustun bilgan tinch va osuda hayotimiz uchun umrini tikkan shunday jasur o'g'lonlarimiz borki ularning xotirasi bir soniya qalblardan o'chmaydi ular martlik timsoli sifatida abadiy yashaydilar galdagi lavhamiz qahramoni ham ana shunday sifatga munosib edi ushbu xonadon yurtning mart o'g'loni halimjon jalolovning oshiyoni edi mana shunday gullarni bahorni sevuvchi qahramonimiz uchun 2005 yilning ko'klami og'ir keldi ya'ni andijon voqealari paytida xizmatlik burchini o'tayotgan paytida martlarcha halok bo'ldi har kuni bir dasta lolalar bilan uyga kiradigan farzandning qonbag'ir jasadi kirib keldi Achnarli holat halimjon jalolov bir ming to'qqiz yuz yetmish oltinchi yili buloqboshi tumani shirmombuloq qishlog'ida tug'ilgan maktabni tamomlagach harbiy xizmatni o'tab kelgan ikki minginchi yildan boshlab andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi o'quv markazida boshlang'ich tayyorgarlikdan o'tib andijon shahar ichki ishlar boshqarmasi huzuridagi qo'riqlash bo'limi militsiya batalyoniga ishga qabul qilingan shu tariqa uzoq yillik orzulariga erishgan ko'p o'tmay xizmat davomida hushyor va mas'uliyatli xodim sifatida o'zini ko'rsatib jasorat medalini qo'lga kiritgan lekin ichki ishlar tizimidagi faoliyati atigi besh yilni tashkil etdi bolam gulni yaxshi ko'rardi bir qo'lda shapka kelsa bir qo'lda gul olib kelardi ertalab ishga ketadigan vaqtida dadani oldida o'tirib dada dir edi shunday qilardi lekin dadasi bo'pti bolam yaxshi borib kelgin deb dada duo qilar edi yonida men qo'limni ko'tarib men ham duo qilardim keyin bolam formani kiyib ketdida ketgandan keyin qaytib bolam kelmadi so'ngi nafasigacha yurtini xalqini qora niyatlilardan himoya qilgan shirin jonini qalqondek tutgan halimjon jalolov chin ma'noda zamonasining qahramonidir qarang mana bitta o'q ok. manyak buya ikkalasi teng teng tomon buya kichira yurakka shunday tegibdi da, xalq uchun yurt uchun bir tomchi qongan qonam, tomgan qonam o'z qadrini yo'qotmaydi ekan meni bolam o'lgan yo'q meni bolam hayot meni bolam tirik tirik behisob shukr. mana ichki ishlar viloyat viloyatnikimi tumannikimi mə? hammasi to maktab o'quvchisidan boshlab meni farzandimni tirik deb xotirlab kelib menga gullarni berib quchoqlab o'pib ketadi bundan zo'r baxt bormi har yili bahor qaytyapti u sevgan gulu chechaklarning go'zal tarovatiyu ifori bilan lekin har kuni dasta gullar bilan onasiga bag'rini ochib kirib keladigan qahramonimizning kulgusisiz